Mana bugun 15-may kuni Argos tomonidan juda qiziqarli trening tashkil etilgandi. Bu treningda malakali, o'z ishini biladigan mutaxassislar tomonidan trening olib borilyapti. Bu treningdan biz ko'p qiziqarli, o'zimiz uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldik. Bundan biz mamnunmiz. Hamda mana bu bugungi kunda ma'muriy islohotlar davrida paydo bo'layotgan savollarimizga javoblarimizni topishga harakat qildik. Endi savol-javob tariqasida bo'lgan uchun juda qiziqarli bo'lib o'tmoqda. Hozirgi kunda yangi mehnat kodeksi kuchga kirgan davrda birinchi o'rinda xodimlarga ta'til berish masalalari yoki ular bilan mehnat shartnomasi bekor qilish masalalari juda dolzarb bo'lib turgan uchun mana shu savollarimizga keng qamrovli javoblarni olishga harakat qildik.